Hürmetli vatandaş, bugünkü ömrümüzü başlayımız. Diksiyede size gacıyoruz o Washington'da sözdeyimiz. Bugünkü İslah 2026 yıl 5. ayının 7. günü Perşembe vatandaş. Vaziyet degenimizi meselesiz biz dikkat kılıvatkan vaziyette bir gayri özgürlük bulubadı o vatandaş. Bunu kaysı günden başlayılı deseniz bu özgürlüğünü 4. ayının 10. günü 4. ayının 11. günü Amerika Koşmuş Ştatları Devlet Mahkemesi Tayvan Cumhuriyeti münasebeti doğrusu dişki parça bayanat degendek bir ahbarat degendek bir mezmundaki sözlerini kılıp yani anlattı, dünyaya anlattı vatandaş. Mesela Cumhuriyeti Tayvan söhbet olturish kerak. Tinch yo'l bilan, dialog bilan. Hatta Cumhuriyet'in rahbari Xi Jinping Tayvandagi barliq siyosiy partiyalarning rahbarlari bilan ko'rishishi kerak. Mesela saylandan o'tgan rahbarlar bilan mi ko'rishishi kerak. Agar ikki taraf Tayvan Cumhuriyet birlik keltirish vaqti to'shdi desa, bu tamam ularning ixtiyori. Nəhayət kən qoyutish bu siyasetni Amerika şu aytqan kən qoyutish vatandaş. Tünügüllətin, bugünlətin kilovatqan bazı xəbərlərdə acayip qaltı bugün anlaysızlar biri Sarxıllator bitinin xəbəri, yani birisi tentek dostumuz Japonyalik Şaudun maliyesi diğerlerinin sözcüleri andın bugün yana Hoşeyin degan adam shundoq aytibdi, bir ümit üzücü vatanparvar kishi ekan bu. Ümitsizlik tushib qolibdimish. Onun deyishicha Cumhuriyet hozir Tayvanni birlikka keltirishdan voz kechdi. Cumhuriyet Kompartiyasi ya'ni Xi Jinping taxtdan tushgandimi izzat obro'yi bilan taxtdan tushmaydigan bo'ldi. Endi bunda voqea tarish mumkin, chiqish mumkin degandek gapni qildi vatandosh. Hazır bunda qarasınız armiya içindeki generallar adetki polkovnik derecelik ya anından tümen ya ki elqilek harekata kısımlarının başlığı degene hemmisi usul tazaladı. Tazalap oldu. Bularning hemmisi hazır elqi Fan Huy degan general Vietnam urushi qatnashgan. O devlet müdafaa ministeri bo'lganda o qo'lga olinib hazır onunla kechiktirib ölüm cezası veriş cinayet artıbdı. Yani birisi Moskova ikki qatim borgan edi, onun ismini hazırlayın isimde chiqib qoldi. Onunga Fan Huy'dan keyingi devlet müdafaa ministeri bo'lgan kishi edi. Onunga kechiktirib ölüm cezası veriş hükümeni ilan qildi. Bular endi nima xatolarga yo'l qo'ydi, bundan sizdan bizdan xabarimiz yo'q vatandaş. Bunu umumlaştırıp hazır torbetleri dava dedi ki armiyanın işini tazalaş. Partiyanın içinde ançilik özgürlük yok. Armiyanın işini tazalaş deyip şundak eğitişti. Endi bu vaziyetin akıbeti qandaq onu öz vaxtida görmez vatandaş. Bugün sizler yetkizdiğimiz nime desiniz? Bunda haber birinci haberimiz Prezident Donald Trump Cumhuriyet'ni ziyaret kılıştın burun. Devlet Meclisi'nin iki partiye mensupları, senatörler, Kengaş Palatası senatörler, memuri dairelere karar ilan kılıp, müracaatname ilan kılıp ve karar ilan kılıp, Cumhuriyet tehdidini Amerika tashqi siyosatining eng avval ko'ngil biladigan yoki diqqat qiladigan mavzusi qatoriga qo'yishni talab qildi. Mavzuli xabar 5. ayının 7. günü Amerika ovozning Xitoy programmasi e'lon qilindi. Xabar bunday boshlanadi. Amerika bir gruppa ikki partiyaga mansub senatorlar bir parcha qarornoma o'qib, Amerika Qo'shma Shtatlar prezidenti Donald Trump hukumatining Cumhuriyet tahdidini Amerika tashqi siyosatining avval diqqat qilgan o'rniga qo'yishini murojaat qildi. Bu hareket Prezident Donald Trump'ın kelar hafta Cumhuriyet ziyaretga boradigan ve Cumhuriyet'in reisi Xi Jinping bilan yuqori darajali suhbat o'tkazadigan vaqtiga to'g'ri keldi.
Bu kararları Kengaş Palatası Taşkı Münasebetler Komiteti Demokratlar Partisi mensubu senatörü Cenni Şahin kararnamını ortak oturup koygan senatörler. Mesela Demokratlar Partisi mensubu senatör Chris Coons, Cumhuriyetçiler Partisi mensubu senatör Pat Kektes kararnamıga başka taraftan imza koyganlar. Mesela Cumhuriyetçiler Partisi mensubu senatör Ted Cruz, Demokratlar Partisi mensubu senatör Tim Kaine, Cumhuriyetçiler Partisi mensubu senatör Bernie Moreno, Demokratlar Partisi mensubu senatör Patty Murray, Cumhuriyetçiler Partisi mensubu senatör John Cortes, Demokratlar Partisi mensubu senatör Andy King, Cumhuriyetçiler Partisi mensubu senatör Dave McCormick, Demokratlar Partisi mensubu senatör Tommy Duckworth, Cumhuriyetçiler Partisi mensubu senatör Jim Banks, Demokratlar Partisi mensubu senatör Elisa Saltikin, Cumhuriyetçiler Partisi mensubu senatör Tom Tillis, Cumhuriyetçiler Partisi mensubu senatör Ted Young, Cumhuriyetçiler Partisi mensubu senatör Cooper Wicker. Katarlık senatörler, Kengaş Palata azaları birdek kararname maqıllap ve kararnamada növbetdeki Prezident Donald Trump hükümetiga müracaat qilib, bu qitim Prezident Donald Trump Beijing'e ziyaretke bağında düşman Beijing'e ziyaretke bağında Cumhur'un tehdidini növbetdeki Amerika hükümeti tashqi siyosatining avval dikkat qiladigan yoki avval o'ylashadigan qatoriga qo'yishini talab qildi. Demek hozir Davlat Majlisida Cumhur tahdidi to'g'risida ko'zqarash umumiyligiga bo'ldi desangiz bo'ladimi? Yuqorqi senatorlarning ismi bo'yicha aytganda hozir Amerika Davlat Majlisida Cumhur tahdidi degan ism umuman bir ko'zqarash yoki birdek ko'zqarash bilan ifodalanadigan bo'ldi va muomala qilinadigan bo'ldi. Shu vajdan bugun endi Prezident Donald Trump Beijingni ziyorat qiladigan shundoq bir paytda bu senatorlar maxsus qarornoma va qarornomada murojaatlarni e'lon qilib, Cumhur tahdidini Amerika tashqi siyosatining diqqat qiladigan qatoriga qo'yishini talab qildi. Ana vatandaşa mandaganda endi ikinci mavzu yana biri Prezident Trump bilan Xi Jinping Beijingda suhbat o'tkazildi. Mushundaq bir paytda Amerika bilan Cumhur munosabati İran, Çavuşan ve Tayvan meselesi bo'yicha jiddiylashdi. Mavzuda xabar 5-ayning 7-kuni Amerika ovozining Xitoy til programmasida e'lon qilindi. Yani şu mavzu sizge mezmun bolsun, muş bo'yicha muomala qiling vatandaş. Endi bu yerda deydiganimiz yani bir boshqa xabarda, qisqa xabarda, yani sizlarga elib kelmadik. Çavuşan hozir asosiy qonunni o'zgartirib, Koreyani birlikka keltirish, Koreya yerimlarini birlikka keltirish deydigan bu programma xarakterli siyosatdan voz kechdi. Koreya bilan inoq qo'shnidoshlik muomalasida tinchlik birga turishimiz kerak, birlik keltiradigan niyatimiz yo'q deb Çavuşan asosiy qonunni o'zgartirish bilan
bu yolda vazgeçtiği degan bir xabar keldi. Endi bu Cungo Çavşan münasebetiga qanday ta'sir ko'rsatdi? Buni ko'rib olasiz vatandaş. Anda yuqorqi qarornomada Hindi Tinch okean rayonida Cungo'ga qarshi tahdidni Cungo'ga qarshi tahdidni kuchaytirish talab qilindi yuqorqi qarornoma. Hindi Tinch okean rayonida Cungo'ga qarshi. Yoki bunday aytganda Cungo'ning tahdid bilan qarshi turishni kuchaytirishni talab qildi. Amerika ishchilari va shirkatlarini himoya qilishni talab qildi. Cungo'ga munosabatda iqtisodiy tijorat va fan texnika sohasida Amerikaning aqliy iqtidor sohasida rahbarlik o'rnini qo'g'dash talab qilindi. Yuqorqi murojaatnomada ittifoqlash va sheriklarni qo'llash, Tayvan bo'g'uzi va tinchlik, muqimlikni qo'g'dash hamda kishilik huquq, demokratik qimmat qarashlarni ilgari surish talab qilindi. Kengash palatasi senatorlar yuqorqidek qaror e'lon qilib, qarorda yana yuqorqidek talablarni o'tirib qo'ydi vatandaş. Endilikda bir xabar shuki, Prezident Vladimir Putinning eng xatarli damiri yetib keldi. Vatanparvarlar Ruscha millatchi vatanparvarlar inqilob qilmoqchi bo'ldi. Mavzuli xabar 5-oyning 6-kuni Vanvit orbitida e'lon qilindi. Xabar mundaq boshlandi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin yilda bir qatam yetib keladigan g'albi kuni harbiy paradiga riyosatchilik qildi. Lekin mushu paytda Rossiya Ukraina urushiga 4 yildan oshdi. Rossiya armiyasining o'lim yetim ishlari milliondan oshdi. Ukraina odamsiz aeroplanlar Rossiya zaminini o'zsiz bombardimon qilyaptilar. Rossiya jamiyatining norozilik kayfiyati o'rlashga boshladi. Hatto urushni qo'llag'uvchilarmi, vatanparvar obzorchilarmi yuqori besimlik, hukmronlikni tanqid qilib, urush uzunga so'zilib ketdi deyishdi. Xalq orasida inqilob yetib keldi deydigan so'zlar tarqalishga boshladi. Rossiya xalq orasida inqilob yetib keldi deydigan so'zlar tarqalishga boshladi. 5-oyning 9-kuni g'albi kuni Rossiya natsistlar Germaniyasining ustidan g'alaba qilgan kunni xotirlaydigan bir kun. Rossiya prezidenti Vladimir Putin buning uchun 5-oyning 4-kuni 5-oyning 8-kunidan 9-kunigacha Rossiya Ukraina urushini 2 kun to'xtatadiganligini e'lon qildi. Bu to'g'rida Volkuchsi gazeti munda xabar qildi. Amaliyotda prezident Vladimir Putin o'zimi Ukraina odamsiz aeroplanining hujumiga uchrashdan ansirayotdi. Germaniya davlat mudofaa ministrining so'zidan naql keltirib, Volkuchsi gazeti mundaq ko'rsatdi. Germaniya davlat mudofaa ministri Niko Lanji mundaq ko'rsatdi. Agar Vladimir Putin erkin tanlaydigan bo'lsa, Prezident Vladimir Putinning bu qatim g'alaba kunida harbiy parad o'tkazgisi yo'q. Bu minister yana mundaq ko'rsatdi. Rossiyaning havoda nazorat qilish va havo mudofaa sistemasi allaqachon ajizlab ketgan bir ahvolda. Uning ustiga Ukrainaning odamsiz aeroplani va raketalari bugungi kunda qayerga uchaman desa shu yerga uchalaydi. Shunga prezident Vladimir Putin uchuq biror maydonda turishni xohlamaydi. Germaniya davlat mudofaa ministri Niko Lanji so'zni to'liqlab yana mundaq dedi. 5-oyning 9-kuni Rossiya uchun aytganda, ma'lum ma'nodan aytganda diniy murosimda simvollik ma'noga ega. Shunga ular bu g'alaba kunini xotirlamasa bo'lmaydi. Prezident Vladimir Putin xatarlik vaziyatga kirib keldi. Yetim vaziyat kirib keldi. Urush vaziyatida
Aldınqı səp qatmal holatga tushib qoldi. Ölüm yetim 1 milyondan eşib ketdi. İqtisod zaiflashdi. Raketa ve adamsız aeroplanın hücumu gündelik adetga aylandi. Mesela Ukrayna'nın Rusya zemine hücum qilishi raketaning ve shundaqla nimaning raketaning ve adamsız aeroplanın hücum qilish gündelik adetga aylandi. Rusya'nın ichki qismida norozilik kayfiyati kun sayin o'rlashga boshladi. Bularning hammasi Prezident Vladimir Putin siyosiy hokimiyatiga eng og'ir xiris bo'lib qoldi. O'zgarishning sababi birinchi, jamiyat o'zgarishining sababi birinchi. Ukraynani urush bilan ololmadi. Yoki Ukraynani urush bilan mag'lub qila olmadi. Ikkinchi, Ukrayna Rossiyaning ichki qismiga hujum qilishga boshladi. 70% Rossiya aholisi hozir xavf sirashga boshladi. Raketa hujumi Ukraynaning. Adamsiz aeroplan hujumi Ukraynaning. Hozir Rossiyaning 70% aholisi xavf sirashga boshladi. Uchinchi sababi Rossiya millatchilari yuqori besimli siyosiy hokimiyatni tanqid qilishga boshladi. Tanqid qilishga boshladi. Duma sizlarning taklifinglarni, ya'ni tanqid qilayotgan Rossiya millatchilarining taklifini o'ylashimiz dedi. Sababning to'rtinchisi inqilob portlandi Rossiyada. Hozir haqiqatan masala chiqdi. Kreml sarayı bildiği endi yetib keladigan norozilik kayfiyatının nima ekanligini Kreml sarayı ve Rossiya Dumasi allaqachon bilib yetdi. Bu Rossiya Federatsiyasining hozirgi ahvoli. Ati o'ganda 9-kuni ularning bayramdan burungi ahvoli vatandosh. Hem de sizge sözleydiğim öz vatandaşım. Kısa haberler. Kızılsızlık, işçideki kızılsızlık. Tayvan meselesinin mahiyeti, siyasi hakimiyetin kanunluk ikenligi yoki emasligi münasebetli krizisdir. Serxillar munbiri torbiti 5. ayının 6. günü. Bu degilik Komintang degini Jungo'nun kanunluk hükümeti degini. Jungo Kompartiyası degini Jungo'nun kanunsuz hükümeti degini. İki partiya oturursa, iki hükümet oturursadaki talaş tartış, sen Jungo Kompartiyası Komintang'ı mağlup kılarsan bütün, sen kanunluk hükümet bulsan. Demek düşmanın Komintang Partiyası ve onun siyasi hakimiyetini mağlup kılalmagan iken sen demek kanunsuz partiya. Yoki çoğun kuruluğu Jungo'ga kanunsuz hükümranlık kılıvatkan partiya. Mana muşu kireceğiz, hazır Tayvan meselesinin mahiyetiga berib taqiladi deydi. Anandaki yana bir xabar. Bayonotchi Hua Chunying tuyuqsiz g'oyib bo'ldi. Burun Jungo Kompartiyasining dangliq bir ayol bayonotchisi bordi, ismi Hua Chunying edi. Hozir bugun deydi buni, bu ayol tuyuqsiz g'oyib bo'ldi. Shaolin moliyasi 5. ayning 7. kuni yutdi. Endi yana bir xabar. Xinhua gayri bir ahvolga tushib qoldi. Boshda vaziyat gayri turdi dedi vatandosh. Xinhua agentliği Jungo'nun gayri bir ahvolga tushib qoldi. Tashqi ishlar ministri Wang Yi to'g'risida xabar tarqalishga boshladi. İranning tashqi ishlar vaziri Beijingga yetib keldi. Taslim bo'lishni, Beijingning tasdiqlab berishini yig'lab turib o'tindi dedi. Ma gap qaltis gapken ya. Hozir İran taslim bo'laman davosi onun Jungo yo'l qo'ymayotgan gap. Shunaqa vatandosh, demak İranning tashqi ishlar ministri yetib kelibdi hozir Beijingga. Beijingga iltimos qilib
Amerika teslim bulaşın teslislap be depti. Bunu hazır Torbit'i tasvirlep, yığılap durup talep kıldı depti. Demek İran'ın Taşkı İşler Ministri Beijing'den men Amerika'ya teslim bulumen depti. Bunu sen Beijing teslislap be depti. Vaqtida İran Cumhuriyet'in bir kısmı yoki Cumhuriyet Abdülhamid rayonlarının birisiga aylanib bo'lgan gapdan vatandaş. Mana bu xabar, bu bilan ciddi xabar, hozir Amerika-İran munosabati ciddi xabar. Amerika Qo'shma Shtatlari Davlat ishlar kotibi Marko Rubio yana bir xabar. Acayip bir qiziqarli bir muxbirlarni kutib olishini ochdi. Jungo Kompartiyasining 4 cho'ng bankasini yildizidan qumurib tashlash. Va buning uchun Jungo Kompartiyasining 4 cho'ng bankasini ikkinchi darajali embargo qilishni bildirdi. Jang Fonshika 5-oyning 7-kuni yutdi. Hozir Jang Fonshika shunday xabarlar chiqdi vatandaş. Yana bir xabar, Xi Jinping Shanxayda sezgir vaziyatga kirib qoldi. Ishki Mongoliyada har bir tarafda g'alati bir o'zgarish yuz berdi. Weixin Torbiti 5-oyning 7-kuni yutib. Ekranda yana bir xabar. Ish cho'ng'aydi. Xi Jinping uzun kesel g'oyib bo'ldi. Rongyanning nazari 2 soat ilgari atgan soat 5:33 o'tgan yetib kelgan xabar. 5-oyning 7-kuni. Xi Jinping Shanxayda tuyuqsiz g'oyib bo'ldi dedim. Yana bir ciddi xabar. Jungo Kompartiyasi har qaysi guruhlar 4-oyning oxirida o'rtaq tunishga keldi. Xi Jinping taxtdan tushishi kerak. Hu Jintao Xi Jinpingning keyingi ishlarini o'rinlashtirish bilan aldirash va ovora bo'lib ketdi. Lavernes Torbiti 5-oyning 7-kuni yutib vatandaş. Xi Jinping nega ketdi? Yana biri allaqachon Mirza qamoqqa ilindi. Siyosiy vaziyatdan tanlanma. Torbiti 5-oyning 7-kuni yutib vatandaş. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump Beijingni tuyuqsiz ziyorat qildi. Jungo Kompartiyasi nihoyatda zo'r darajada yo'l qo'ydi. Tayvanni tegishamdi, diqqati ma abzasqa. Tayvanni tegishamdi, qizilsiziq ichidagi qizilsiziq oshkor bo'ldi. Xi Jinping 21-qurultayda yana saylanish uchun dod tikmoqda. Amerika Jungo strategik sodlashish vaqtchaki ishchiga kirib keldi. Sarxillarning biri Torbiti 5-oyning 7-kuni yutdi. Men boshda hozir vaziyat g'altirak turdi dedim vatandaş. Dal men mush abzasni nazarda tutib vatandaşım. Yana bir o'qib o'tayim, shuni anglang vatandoshlarimiz. Amerika Qo'shma Shtatlari prezidenti Donald Trump Beijingni tuyuqsiz ziyorat qildi. Jungo Kompartiyasi nihoyatda zo'r darajada yo'l qo'ydi. Tayvanni tegishamdi. Diqqati, Tayvanni tegishamdi. Musha kelganda bir jumla qo'shaymi vatandosh? Tayvan tashqarida aytayotgandek mustaqil bo'lamdi, qonuniy jihatda mustaqillik e'lon qilamdi, bu baribir. Tayvanni Jungo qo'shib olamdi, territoriyasiga elib olamdi, bu baribir. Agar mush ikki xil Tayvan bo'g'izi, ikki xil ish Tayvan bo'g'izi yuz beradigan bo'lsa vatandosh, bu ishning har ikkilisi Uyg'ur uchun foydali. Mustamlika Uyg'uriston va Tibet uchun bu yerlarni, bu davlatlarning mustamlikalarni qandoq bir taraf qilish masalasida Tayvanning mush taqdiri o'xshash. Mayli Xitoy qo'shilib ketsin, mayli mustaqil bo'lsin, deyli hozir
cemaati bulup atkan fikirler. Biz başta ne mi dedik vatandaşım? Siyaset özgürlüğü dedik Aralık'ta. 4. ayının 10. 11. gün dedik siyaset ve halkara vaziyetki 180 gradus özgürlüğü dedik. Hazır muş işler muşu bu işi kilovatanda terakki kılıp. Buraya taze bir mentekî yusun sizlerge eğitip bilemiyoruz hazır. Endi gap Prezident Donald Trump'ın bu kıtımkı Beijing'e berişi Reis Xi Jinping ile söhbet ötküzüşü, söhbetten keyin birleşme bayanat bulamdı yok. Söhbetten keyin imzalaydigan kelişim bulamdı yok. Yoki siyaset karakterlik söhbet mi? Ve yoki qandaq söhbet bu? Fakat Prezident Donald Trump'ın Beijing seferinden ki oturgu çıkıdı vatandaşım. Biroq siz mani yana bir qatam anlayıp o'tdingizmi? Amerika Qo'shma Shtatlar prezidenti Donald Trump Beijingni tuyuqsiz ziyorat qildi. Jungo Kompartiyasi nihoyat zo'r darajada yo'l qo'ydi. Tayvanni tegishamdi. Qizil siziq, ichidagi qizil siziq oshkor bo'ldi. Xi Jinping 21. qurultayda yana saylanish uchun do tikmoqda. Amerika Jungo strategik sodlashish vaqtchaki ishchiga kirib keldi. Sarxillarning biri Torbiti 5. ayning 17. kuni etib. Biz qaysi ko'z qarash sizlarga qanday xabar qilgan edik? 3. ayning 1. kuni. Esinglarda bormi? David Lampton Amerikada ve Javja Tashqi siyaset jurnalida bir parcha maqola e'lon qilib, bu masalalarni bartaraf qilishda Amerika mutlaq ustunlikka ega. Ya'ni Amerika bu masalalarni bartaraf qilishdan subyekti. Sen bilan sodilishman onu al, men bilan sodilshamsan buni al deydigan gap yo'q. Amerika üzüp aytadiki ish mushundaqla deydi, ish shundaq bo'lishi kerak degan mazmunda Amerikaning tashqi siyaset jurnalida e'lon qilingan David Lamptonning maqolasini 3. ayning 1. kuni sizlarga yetkazgan edik. Esinglarda bormi vatandoshim? Bu yer nima deyapti hozir? Xi Jinping bilan Amerika bilan Jungoning munosabati, ya'ni strategik sodlashish vaqtchaki ishchiga kirib keldi. Amerika Jungo munosabati strategik sodlashish vaqtchaki ishchiga kirib keldi. Sarxillarning biri 5. ayning 7. kuni o'tdi. Bu gap hozir bu sarxillarning birine bu so'zi bizning 3. ayning 1. kuni sizlarga yetkazgan so'zimiz bilan xilop. Lekin biz 3. ayning 1. kundagi so'zga ishonamiz. David Lamptonning maqolasi. Amerika subyekti o'rinda turdi. Amerika nima desa shundaq bo'ldi, shundaq qilib bo'lishi kerak degan edi David Lampton. Men ham o'zim bugun shu qarashni o'tamdan. Endi yana bir ishki xabar. Voy. Qisqa xabar. Ahiret tez arada ahirleşidi. 6 yıl sozulgan. Xi Jinping keltirip çıkargan. Bu başka ikinci mi? Bu konu ikinci mi? Ebedi galbi qilish. Ebedi galbi qilish. Aralıq dedik o, Amerika ebedi galbi qildi. Prezident Donald Trump shundaq dedi. Amerika ebedi galbi qildi. Ebedi galbi o'rnida turib kelgan davlat. Degandek so'zni qilgan tuqo, bugun mana shundaq. Ebedi galbi qilish. Jungo Kompartiyasining terisini so'yish. Prezident Donald Trump oldirashlik ishida Jungo Kompartiyasining terisini so'yib oldi. İran tuyuq yo'lga kirib qoldi. Jungo Rossiya bir nima deydisa, onunga yarasha iqtidori yo'q. Yarım yılga yetmegen vaqt ichida Prezident Donald Trump Beijing'ning ta'sir doirasini qo'lga tushirib bo'ldi. Diqqat ya. Yarım yılga Rossiya Jungo bir nima deydisa, deydigan kuch yo'q, madar yo'q. Yarım yılga yetmegen vaqt ichida Beijing'ning ta'sir doirasini Prezident Donald Trump qo'lga tushirib bo'ldi. Bu başta biz bir qatım xuloslagan qo'y yarım yil deb. Mayam 2. yarım yil deyli. Az bugun 5. avası bir ay var yana yarım yilga. Mush yarım yil ichida
Prezident Donald Trump Cumhur'un tesir dairesi. Mesela chet eldeki İran deymiz, chet eldeki Kuba deymiz, chet eldeki Venezuela deymiz, hemmisini tesir dairesini Prezident Donald Trump kolu çırp oldu. Viktor Chanal 5. ayının 7. günü YouTube. Yani bir haber. Yaxşı bolmadı, gavcırlaştı, hiç kandak tehlike yok. Ciddi ahval. Tayvan halkı çokum dikkat kıl. Şavlı maliyesi 5. ayının 7. günü YouTube. 3 saat ilgili. Bunu aldığınızda bu bir kısa haberinin mavzusu. Endi tüvendik haberi kıran. Xi Jinping izzet obro'yu bilen taxtdan tushadigan emas. Tayvanni birlikka keltirishdan voz kechdi. Tayvanni birlikka keltirishdan voz kechdi. Ümidsizlik ve mas'uliyetsizlik bilen taxtdan tushdi. Xo'shayin Torbeti 5. ayının 7. günü deydi ki Xi Jinping Tayvanni birlikka keltirishdan voz kechdi. Şavlı maliyesi deydi ki yaxşı olmadı. Gavcırlaştı. Hiç kandak tehlike yok. Ciddi ahval. Tayvan halkı çokum dikkat kat. Bugün biz muşulağı asasını vatandaşlığı dedik ki hazırki vaziyeti bir normal. Yani bizge sizge sözlep girip atkan normal vaziyet. Yani bugün u boldi, bu boldi degen normal vaziyetten taşkırı yetip kelip atkan bir vaziyet. Hazır oturgu çıktı. Bunun ahırkı neticesi kaçan aldığımız kilde vatandaş 5. ayının 14. günün 15. günü geçe Amerika Koşmuş Ştatlarının prezidenti Donald Trump Beijing'i ziyaret kılıp Xi Jinping ile söhbetleşip mavzularını muhakeme kılışıp ahire bir kararga kelgende anda bizge hazır sual bulup tuyulgan lekin cevap tapamagan vaziyet karakterlik mavzular şu vaqtda javobga erishdi vatandosh. Bugün sizlarga yetkazgan xabarimiz.